Assalomu alaykum, kanalimiz hurmatli obunachilari, hurmatli vatandoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan ko'chmas mulkimiz Urganch shahrimizda Aeroportskiyda joylashgan bir etajli hovli joylar bilan tanishib o'tamiz. Под ключ holatda 4 dona hovli joyimiz bor ekan. Birisi sotilgan, uchisi bor. Narxini videoni oxirida aytib o'tamiz, azizlar. Ajoyib xonadon, ko'rib turgan fasad bilan строитель qilingan. Aldalar ham yana ko'rib turgan стяжка bo'lgan, sokollari мрамор bo'lgan, строитель bo'lgan, alifallar ham qilingan, gaz va suvdan muammosi yo'q. Oldinda ham mashina qo'yadigan парковочный место lari bor. Зеленый zonasini ham ega, azizlar. Ajoyib xonadon ekan, tayyor. Bu yerda xolasonasi ikkisi, azizlar, oyoqda yog'och polli, ikkisi laminat polli qilingan, тёплый pol. Eshiklar ham temir eshiklardan, yarmarkalardan, ko'chalar ham asfalt bo'lgan ekan. Oldinda 3 marshrut o'tib turibdi. Bismillohi rohmanir rohim deb kiramiz. Kirgandan dalan qismi bo'ladi, azizlar. Dalanimiz ham kichkina emas. Eni 320, uzunasi 8,5 metr razmerda tushgan. Devorlar обой qilingan, ramkali qilib, yevro stilda remont qilganlar, azizlar. Chap tarafimizda bu yerda elektrik avtomatlar ham o'rnatilgan. Har xona uchun отдельный. O'ng tarafimizda esa раковина место lari, полный buvajlar ham qo'yib beriladi, раковина lar ham tayyorlab beriladi bu girib yoshidan aytib. Kafellar ham qilingan. Потолок lar joy bo'lgan. Televizor turadigan yerlar ham dekorativ panellar bilan qoplangan, chiroyli qilib, o'zgacha qilib tuzatganlar. 4 xonadan iborat xonadonimiz, hammasi hovli joyimiz bir etajli, 4 xonasi bor. 165 kvadrat metrda joylashgan. Birinchi zal joyi, спальня, keyin o'rtada yana bir спальня, to'rda chap tarafda yana bir спальня, keyin санузел i chapda joylashgan. Oshxona, oshxonadan keyin bog'. Bog'ini ham egasilar, bog' ham katta, kichkina emas. Orqa tarafda mashina qo'yadigan место si ham bor. Demak, zalimizni ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, zalimizning 326 razmerda, oyoq tiylari 100% тёплый pol qilingan, azizlar. Ikkisi laminat pol qilingan, тёплый pol qilib, ikkisi yog'och pol qilganlar. Ko'rib ramkali qilib, chiroyli qilib remont qilganlar, обой lar. O'zgacha, ramkalar ichi boshqacha, chetlari esa o'zgacha qilib remont qilganlar, azizlar. Ajoyib xonadon, потолок larimiz ham natija bo'lgan. Oyoq tiylarimiz laminat pol, televizor turadigan yerlarimiz dekorativ panellar bilan chiroyli qilib ishlab qo'yibdilar, azizlar. Обой lar ham супер мощный обой lar, eshiklar ham ajoyib oppoq eshiklarni qo'yganlar. Bu ikkinchi xonasi, azizlar. Bu yerimizning спальня qismi bo'ladi. 320 3,5 razmerda lyustralar osilgan, потолок lar натяжной, azizlar, мощный обой lar ham qo'yganlar. Bu yerda oynalar ham полный qo'yib beriladi. Aynan listlari yo'q, ramlari qo'yilgan. Tarafimizda diski спальня si bu yerimiz. Bu yer ham тёплый pol qilingan. Bu yerda тёплый pol kollektorlar, azizlar. Uchinchi xonasi tarafimizda, chapimizda санузел i bo'ladi. Санузел ham tayyor. Oyoq tiylari ham kafellar qilingan, devorlar ham kafel bo'lgan. Bu yerda hamma o'zini ko'rib beradilar. Ondan unitaz раковина larni, eshiklarni ham aynalarni qo'yadilar. Alyumin ramadan qo'yganlar eshiklarni ham. Yerimiz oshxonamiz 324 razmerda tushgan, fartiqlar qilingan, zamonaviy двухконтурный настенный отопление ham qo'yganlar, azizlar. Chap tarafimizda bu yerda спальня si 324 razmerda. Katta спальня si bu yer. Потолок lar натяжной, lyustralar osilgan, karnizlar ham qisilgan. Обой lar супер мощный обой lar. Xonadonimiz под ключ, hamma joyi qo'yib beriladi. To'g'ri girib yashaydigan bo'ladi, azizlar. Hech bir narsasidan kamisi yo'q hozircha. Shu media qolgan joylarni ham qo'yib beradilar. Bu yerda yana mashina qo'yadigan место lari, зеленый zonasi bor. Xohlasangiz to'rni, azizlar, hojatxona qilsangizlar ham bo'ladi. Bu yoqdan mashinalardan ход i bor. Kanalizatsiyasi shu tarafida joylashgan. Eng arqa tarafdan ko'rinishi hovli joyimizni. Azizlar, 165 kvadrat metr joylashgan 4 xonali xonadonimiz bilan tanishib o'tdik. Narxi 520 million so'm aytilib turibdi. Ustida kelishadigan yeri bor. Hamma joyini qo'yib beradilar, azizlar. Vannaday, yuvinish xonasinday, санузел day, vannasi, unitazi, раковина si, hamma joyini qo'yib beradilar. Kirgan yerda раковина larni tayyor etib, yuvib, silib, taxlab beradilar, azizlar. Kirib yashaydigan bo'ladi. Narxi shu aytib o'tganimizning 520 million so'm aytilib turibdi. Ustida kelishadigan yeri bor. 4 joydan birisi sotilgan, uchisi bor, azizlar. Halolni kelib, gaplashib, kelishib olaverasizlar. Ko'chalar ham asfalt bo'lgan, transportdan muammosi yo'q, bog'cha, maktablar ham muammo yo'q. Bog'chalar yonida, maktabga sal anaqa borasizlar. Marshrutka, 3 marshrutka minsangizlar, 5-10 metr maktabga ham borib tashlaydi. Agar kanalimizga yangilar bo'lsa, layk bosib, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, videomiz yangilik tarqalishi uchun sizlarga qo'ldan kelgancha arzon narxda xonadonlarni taqdim qilamiz. Samimiy sog'lik, omonlik tilaymiz. Keyingi roliklarımızda görüşünce xayrlab qolamiz.